Aeroport hududida Yevroremont qilingan 85 kvadratli 3 xonali kvartiramiz sotuvga chiqqan. Hozir bizlar hol qismida turibmiz. Mana shunaqa chiroyli hol bo'lyapti. Bu yerda bizlarda asosiy kirib kelishimiz eshigi, prixoja mebel qilganlar va mana shunaqa dekoratsion oyna va mana shunaqa panellar qilingan do'stlar. Ana endi bitta xonalarni ko'ramiz. Mana bu birinchi xonamiz mehmonxona bo'lyapti. Ko'rishlaringizdek mexga zona qilingan. Jurnalni stolik, televizor kelib o'rnatadilar hali do'stlar. Kvartiramizda dvухkonturli kotel o'rnatilgan, pol qilingan. Kvartirada hali hech kim yashamabdi. Bu xonamiz bolalar yotoqxonasi bo'lyapti. Ko'rishlaringizdek bu yerda ikkita kravat, shifonyer va pismini stol o'rnatilgan. Kvartiramizni kadastri bor. Bir kun, 2 kun ichida oform qilib olishingiz mumkin. Bu yerda esa bizlarda kattalar yotoqxonasi. Kattalar yotoqxonasida ham hamma kerakli mebel jihozlari bor. Televizorni tepaga o'rnatib beradilar do'stlar. Ana endi kvartiramiz kvadrat 85 kvadrat va narxi hozirda 57 ming yana savdosi bor. Bu yer esa bizlarda oshxona bo'lyapti. Mana shunaqa chiroyli, hamma mebel texnikalari bor va mana bu yerda sanuzi bo'lyapti. Kvartiramiz 8 qavatli, domning 8-qavatida domimizda lift bor. Yuksalish supermarketning qarama-qarshi tomonida bo'lyapti. Agar kvartiramiz ma'qul bo'lgan bo'lsa, agar qo'shimcha ma'lumot pastda opsiyatsiyada bo'ladi, videoni tanishlarga yuborib, like, kommentariy yozish esdan chiqmasin.